tinglayotganingiz yoshlar xayrli kech fayzli oqshom tilab qolamiz efirda yulduzli osmon <imitation> dasturi uning taqdimoti bilan kamina nasriddin assalomu alaykum bu loyihaga sizga qiziqarli bo'lgan insonlar tashrif buyuradi va albatta ularni sizlarga aytadigan gaplari ham bor yulduzli osmon yulduzli osmon loyihasining bugungi mehmoni ustoz san'atkor o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist qozim qayumov qozim aka avvalambor xush kelibsiz xush vaqt bo'laylik ahvollaringiz qanday yaxshi biz siz bilan bugun dildan suhbat qilishga harakat qilamiz aynan suhbatimiz bevosita sizni e yani, sohangizga aniqrog'i bugun o'zbek milliy san'atimizdagi yutuq va kamchiliklar borasida bu san'atimizdagi bugungi yutuqlarni nimada ko'ryapsiz va aynan kamchiliklarni nimada ko'ryapsiz yutuqlari juda judayam ko'p sababiki hozirgideki hozirgi oxirgi shu besh yilni ichida berilayotgan e'tibor oldin bu darajada bo'lmagan masalan estradamizga yangi ko'plab qo'shiqda ko'rik tanlovlari masalan mana yoshlarimiz uchun nihol mukofoti undan tashqari mana yagona san muqaddas vatan o'zbekiston vatanim mana shunga o'xshab ko'plab ko'rik tanlovlar bu yosh ijrochilarimiz uchun bir qanaqadir izlanishda harakat qilishda ko'zga ko'rinishda ijod qilishida ko'plab ko'plab aynan shu ko'rik tanlovlardan keyin yosh ijrochilarimiz chiqyapti demak bu degani shu bizni mamlakatimiz rahbariyati tomonidan bu yoshlarimizga ko'rsatayotgan katta e'tibor mehr endi umumiy agar oladigan bo'lsak ham har bir shu musiqa yo'nalishi judayam katta hozir o'zgarishlar bor ayniqsa yoshlarimizga mana agar estradani oladigan bo'lsak oldin bizni davrimizda biz yosh shu boshlayotgan yosh san'atkor paytimizda estrada domlalari yo'q edi estradani o'rgatadigan ko'rsata oladigan o'sha sahnani ko'rgan o'zi tajribasi bor insonlar yo'q edi desak ham bo'ladi sababki hech qaysi bir institutda hech qaysi bir kollejda bunaqa fakultet yo'q edi mana hozir san'at institutida estrada fakulteti bor konservatoriyada estrada ham sozandalik ham xonandalik bo'limlari fakulteti estrada fakulteti bor mana musiqiy kollejlarimiz estrada sirk kolleji xullas kalam demoqchimanki estradaga juda de katta e'tibor berildi va o'sha bizni tengdoshlarimiz biz bilan birga boshlagan yigit qizlar mana hozirgi paytda domlalik qilib ustozlik qilib ana yani shu yoshlarimizga o'zini o'rgangan bilgan bilimlarini orttirgan tajribalarini hayotda sahnada yoshlarimizga o'rgatib kelyapti shuning uchun ham man mani nazarimda mana hozirgi paytda yoshlarimiz qancha izlanishsa qancha ijod qilishsa shuncha kam sababki hamma taraflama chetga chiqib kelaman desa marhamat gastrollarga safarlarga mana o'zbekistonimiz bo'ylab stadionlarda katta konsertlar uyushtirilyapti katta mana o'zimizni istiqlol saroyimizda mana kattalab katta katta tadbirlar uyushtirilyapti Ma, mustaqillik maydonidagi o'sha mustaqilligimizga bag'ishlangan konsertlarimiz navro'zi ayyomga bag'ishlangan konsertlarimizda yoshlarimiz chiqishi undan tashqari mana shu konsertlarda ellik daqiqa shu estradaga vaqt berilishi bu judayam katta e'tibor deb bilsa bo'ladida de. estradamizga sababiki hech qaysi bir janrga bunaqa katta vaqt berilmagan ayniqsa shu estradamizga sababi estradamizni xalqimiz yaxshi ko'radi kamchiliklarchi endi uh, kamchiliklarimizdan bittasi shuki hozirgi uh, yoshlarimiz albatta bu intilish juda ham yaxshi narsa harakat qilish nimalarnidir izlashyapti albatta izlagan odam topadi deydi lekin uh, mana shuni ustozlar bilan birgalikda agar qilinsa maslahat işte, tajribasi bor insonlar bilan shoiru bastakor kompozitor bo'lsin yoki xonanda uh, bo'lsin ana shu ustozlar bilan kelishib qilinsa maslahatlashib qilinsa manimcha foydadan xoli bo'lmaydi sababki mana hozir yoshlarimiz ko'plari o'zlari kuy yozishadi o'zlari she'r yozishadi o'sha she'ru kuyi o'zligi kuylashadi bu judayam yaxshi bu, bu nur ustiga a'lo nur agarda alloh tarafdan shunaqangi bir istedod berilgan bo'lsa lekin u qay darajada qaysi saviyasi qanaqa bo'lyapti masalan o'sha she'rlarni saviyasi pastligi ko'p qo'shiqlarimizda musiqani umuman xonandalarimizni ovozi juda past xullas vokal yetishmaydiman shaxsan man o'zim bir xonanda sifatida xohlardimki yaxshi chiroyli ovozlar bilan chiroyli qo'shiqlarni shunaqa ijro etishsaki mana hozir yurtimiz vatanimiz haqida shunaqangi mazza qilib qo'shiqlar kuylash mumkinda toshkentimiz haqida millatimiz haqida yurtimiz xalqimiz haqida to'g'ri kimlardir kuylayapti kimlardadir juda chiroyli chiqyapti bu qo'shiqlar afsuski hammasida emas ana shu narsaga yoshlarimiz e'tibor berganda yomon bo'lmas edi keyin yoshlarimizda o'sha kiyinish madaniyati bu ham juda muhim sababiki sahnaga chiqqan insondan tomoshabinlar o'rganadi e deydi bu kiyimni bundoq qilib kiyish kerak ekan mana bundoq qilib yurish kerak ekan degan xulosaga ham kelib qolishadida shuning uchun iloji boricha shu yoshlarimiz hozirgi chiqayotgan yoshlarimiz o'sha bizni mintaqamizda o'ziga xos <usimitimus> urf odatlari bor ana shu urf odatlarni esdan chiqarmagan holda yevropa g'arb mamlakatlariga tahlid qilib kiyinishlar har xil ko'ylaklar ochiq man masalan bu narsaga qarshiman ham deymas edim bir qanaqadir bilasizmi man xohlardimki shu bizni millatimizga xos o'sha iffat o'sha nazokat o'sha go'zallik bo'lib tursa deymanda sahnada chiqqanda mana shunaqa qilib ham kiyib ko'ylak deyishsin qizlarimiz chiqqanda qizlarimiz yigitlarimiz kiyinib chiqqanda man ham shu ko'ylakdan kiy shunaqa qilib kostyum tiktirsam bo'larkan deyishini xohlardimda mana qarang bizda qancha milliy matolarimiz bor banorast deydi adras deydi atlas deydi va hokazo va hokazo juda ko'p nega shulardan zamonaviy qilib tiktirish mumkin emas chiroyli qilib ham milliylik bor bunda ham zamonaviylik siz mana bugun o'zingiz aytib o'tganingizdek yoshlarga ta'lim berasiz aynan san'at borasida yoshlarimizni san'atga qiziqishlari qanday va aynan dars berayotganingizda siz shaxsan ustoz sifatida o'qituvchi sifatida ko'proq nimalarga ahamiyat berasiz man hozir ko'p narsalarni aytib o'tdim avvalambor shu manga kelgan yosh o'quvchilarimni talabalarni birinchi galda <laughs> milliy <laughs> musiqaga munosabatini bilaman masalan bir muntaz qo'shiqlarni ayttirib ko'raman ular hayron bo'lishadi a biza estrada fakultetiga kelgan edik biza boshqacharoq deb o'ylavndik yo'q to'g'ri o'ylayapsizlar lekin sizlarni munosabatinglar sizlarda bormi shu milliylik shu yurakdagi dard bormi ana undan keyin u fransuz tilidami ingliz tilida aytadimi va hokazo va hokazo tillarda aytsin bu nur ustiga a'lo nur lekin o'zini musiqasini o'zini millatini musiqasini qo'shig'ini bilish shart o'sha bizaga xos nolalar o'sha bizga millatimizga xos qo'shig'imizga xos bo'lgan o'sha dard albatta bo'lishi shart ana undan keyin demak e, e'tibor beradigan narsamki qo'shiqchi faqat bir yonlama bo'lib ketishi kerak emas xonanda bo'lgandan keyin agar u baland pag'onaga chiqmoqchi bo'lsa ustozlar safiga turmoqchi bo'lsa demak u serqirra xonanda bo'lishi kerak u operani yaxshi bilishi kerak u mumtoz bizni klassik qo'shiqlarimizni yaxshi bilishi kerak yevropa estradasini bilish kerak o'zbek estradamizni bilish kerak ko'proq kitob o'qish kerak adabiyotni yaxshi bilish kerak she'riyat g'azallarimizni yaxshi bilish kerak ana shu shoirlarimiz yozgan ana shu bobokololarimizni juda tariximizni umuman yaxshi bilish kerak. ana shundagina siz e'tibor bergan bo'lsangiz sahnaga chiqib qo'shiq kuylayotgan odamni qaysi biri kitob o'qiganiu qaysi biri o'qimagani sezilib turadi albatta Bilasiz, seziladi kiyinishidan o'zini yurishidan o'zini qimillashidan, o'zini tutishidan gapirishidan bilinib turadi ha deysiz o'qigan okay. okay, o'qigan ekan bu deysiz ustoz ko'rgan ustoz ko'rgan ekan deysiz ana biz yana qaytib kelyapmiz shu ustoz degan so'zga ustoz nafaqat qo'shiq aytishni yo sozh chalishni o'rgatadi ustoz hayotni o'rgatadi hayotda qanday to'g'ri yashash to'g'ri yo'lni ko'rsatadi nafaqat u kiyinish madaniyati ki, so'zlash madaniyati u ichki dunyosini ham harakat qiladi bilishga izlanishga shuning uchun ham ustoz otangdek ulug' deb o'zbek xalqimiz bekorga gapirmaydi sababki mana shunchalik ustozlar harakat qiladi o'zini shogirdlariga o'rgatishga va shuning uchun ham o'zbeklarimizda yana shunaqa gap bor ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar deydi <laughs> ustoz ko'rsa ana shu ustozni ketidan uni olgan bilimlarini udan olgan darslarini keyinchalik o'zini ham shogirdlariga agar u ustoz bo'lsa demak man faxrlanaman mana shunday ulug' bir nomga mana hozir biz ham mana yoshimiz yetib qolibdi mana ustozlik qilyapti hozir aynan bevosita ustozlar haqida gap bordi yaxshi fikrni aytib o'tdingiz lekin yana bitta narsa bor aynan bugun shou biznesda agar shu til bilan aytadigan bo'lsak zamonaviy tilda bugun shou biznes deyiladi ustoz va shogird ananlari ya'ni deylik yosh chiqayotgan xonanda biron bir ustoz san'atkorni o'ziga g'oyibona ustoz qila oladi undan deylik borib dars olmagan ta'lim olmagan bu munosabatga qanday qaraysiz bu to'g'ri holatmi yoki baribir borib d to'g'ri holat bu har bitta san'at shu boshlashdan oldin qaysi birdir xonandani agar xonandani oladigan bo'lsak yaxshi mm -hmm. ko'radi qo'shiqlarini yaxshi ko'radi o'sha qo'shiq buni qanaqadir diliga o'tirgan buni xarakteriga mos bo'lganligi uchun ham ana shu qo'shiqchini shu xonandani tanlaydida va shu xonanda bilan shu xonandani qo'shiqlarini ijro etishga harakat qiladi va uni ustozim deb biladi yaxshi o'sha fazilatlarni o'rganish shogirdlarimizga hech qachon xalaqit bermaydi aksincha yordam beradi endi o'sha biron bir ustozga agar ixlos qo'yilgan bo'lsa albatta uni o'rganishga harakat qiladi uni yo'lini olishga harakat qiladi lekin mani nazarimda asta sekinlik bilan yosh san'atkor o'zini yo'lini topa keta bilishi kerak to'g'rimi agar o'sha yo'lda qotib qolsa demak san'atdagi bir xillik paydo bo'lishi mumkin albatta tahlidchilik degan narsa ham bor boshida masalan kimlardir ana shu tahlid qila boshlaydi qaysi bir xonandani ovozini o'xshatishni boshlaydi yaratgan shunday yaratganki insonni hech kim bir birovga o'xshamaydi hech o'xshashlik oh, bo'lishi mumkin lekin aynan shu odamga o'xshashlik oh, barmog'i dissimi ko'zi hammamizda ko'z hammamizda burun og'iz va hokazo shu darajada mukammal qilib yaralganki bir biridan juda katta farqi xuddi shunga o'xshab ovoz ham xuddi shunaqa narsa hech qachon bir odam ikkinchi odamni ovoziga o'xshashlik bo'lishi mumkin lekin tahlid qilish bu avvalambor mana masalan men masal, man, sizga bir misol keltiraman italiya opera san'atini yulduzi otaxon desak ham bo'ladi endrika karuzani ovozi juda kuchli ovoz bo'lgan mm -hmm. teatrda bas bo'lmasa bas o'rniga aytgan tsenr bo'lmasa tsentr o'rniga etgan juda diapazoni katta shunaqangi xonanda bo'lgan mana shu xonandani shu qo'shiqchini tahlid qilaman juda ko'plab o'nlab opera xonandalari ovozsiz qolgan sababki svazka deymiz ana shu tomoqdagi bo'linmalarni harakat qilgan ular zo'rlab boshqacha yo'nalishda aytishga sun'iy yo'l bilan sun'iy yo'nalishda aytishga sun'iy u bir marta yetishingiz <muchim> mumkin ikki marta shu bilan keyin tugadi lekin boshida kimgadir taqlid qilib chiqadi lekin qo'shiqlar aytgan sari o'zini yoshi ulg'aygan sari u o'zini yo'lini biladi topadi va shu o'zini yo'lini topib ketsa demak katta xonanda bo'ladi va buni aytishadi mana bu deydi botir zokirov aytgan qo'shiq botir zokirov yo'nalishi deydi yoki masalan kozim qayumov yo'nalishi bu hech kim ana shunaqa qilib aytmaydi boshqa harakat qilishadi yoki masalan mana nasiba abdullayeva deymiz munojat yo'lchiyeva yu deymiz bo'lmasa klassik qo'shiqlarimizni juda ko'plab kuylaganlar bor lekin munojat yo'ljiyevani yu qanaqadir o'zini yo'li bor deylik mahmudjon tojiboyevni o'zini bir qanaqadir yo'li har bir inson o'zi qaysi bitta qo'shiqni masalan munojot qo'shig'ini olaylik juda o'nlab yuzlab san'atkorlar xonandalar ijro etgan lekin kimgadir shu qo'shiq o'tiradid zo'r aytganda shu qo'shiqni deydi bilasizmi odamni o'zini insonni xonandani ijrochini o'zini munosabati ana shu qo'shiqqa ana shu g'azalga ana shundagina o'zi ajralib chiqadi masalan siz nasriddin bo'lib chiqasiz man kozim bo'lib chiqaman ana shunday endi bu qaysi qay, qay darajaga yetkazib chiqarish ham xonandaga bog'liq va xalqimizni qaysi bir ijro diliga o'tiradi ajoyib bir fikrni aytib o'tdingiz ovoz diapazonlari bugun o'sha uh, ustoz san'atkor sifatida yoshlarni kuzatasiz to'g'rimi san'atkormi uh, san'atimizda ijod qilayotgan yoshlarni ularning uh, ovoz uh, diapazonini mm -hmm. qanday belgilay olasiz qanday belgilay olasiz deysizmi bu tembrga bog'liq ovozni tembriga masalan shu kelganda fanoga o'tqizganimizda shuga o'tqazganimizda avvalambor uni sluhi eshitish darajasiliyati ritmikasi qobiliyatini oldin ko'ramiz tekshirib ko'ramiz ana undan on keyin uni diapazoni masalan deylik turpoq bor u turpoqdan biz uy yasamoqchimiz nimadir qilishimiz kerak demak u turpoqqa suv quyamiz uni chopamiz loy qilamiz g'isht <laughs> quyiladi to'g'rimi o'sha loydan keyin g'ishtlar teriladi ana shunga o'xshagan juda mayda ish bu agarda uni materialini materiali bo'lsa demak xudo bergan bir ovoz bor lekin uni hali ishlov berilmagan ana shunga ishlov berib uni chiroyli qilish to'g'ri etish to'g'ri nafas olish tovushlarni qanaqa chiqarish kerak o'sha ochiq yopiq tovushlar degan gaplar bor vokalistlarimizda shu domlalarimizda keyin qayega nafas olib etiladi va qayega aytilganda qanaqa qilib tovush chiqarilganda kuchli bo'ladi mana shularga e'tibor berib biz keyin har bitta xonandani o'ziga xos individual ya'ni alohida o'ziga xos masalan kimdirdir ovozi kichkinagina lekin shirin demak o'shanga mos gammalar beriladi o'shanga mos qo'shiqlar yozdiriladi o'shanga mos demak yo'nalishlar kimdir juda ovozi baland diapazoni keng demak unga o'ziga moslab ya'ni o'shanaqa ovozda aytiladigan masalan bizni davrimizda ko'proq ovozga e'tibor berilardi ya'ni mana bizni yani, bir avlod e, xonandalarimiz demak bu mansur toshmatov men nasiba abdullayeva kumush rizzoqova va shunga o'xshash ko'plab xonandalar ovozli xonandalar ya'ni ovoz bilan aytiladi keyinchalik keyinchalik sekin sekin qo'shiq aytishga e, monan o'sha qo'shiq aytishni xohlagan xonandalarimiz bir avlod kirib kelishdi kichkinagina ovoz lekin shunga qaramasdan qanaqadir bir shirali ovozini mazza qilib eshitsa bo'ladi mayin mani nazarimda shaxsan man o'zim shu sinfimga kelgan manga darsga kelgan avvalambor shu diapazonni mana hozir diapazon to'g'risidan boshlab tekshirib ko'rib va juda xohlardimki ana shunaqangi katta qo'shiqlarni katta katta zabardast qo'shiqlarni nega sababki bizni o'zbek klassik mumtoz qo'shiqlarimiz bir yarim aktava ikki aktavadan yuqori demak shunga yarasha ovoz bo'lishi kerak demak man harakat qilardimki mana shu shogirdlarimiz ana shunaqangi qo'shiqlarni ham kuylay olishsa nafaqat o'zbek tilida yo o'zbek klassikasi balki yevropa klassikasini yevropa estrada qo'shiqlarini mana oladigan bo'lsak maykl bolton stivi vander mara kerri uitni hyuston toni brekson qarang qanaqa zabardast estrada xonandalari bacheli masalan mazza qilib eshitasiz utgingiz ham keladi shu narsani man xohlardim mana shunaqangi qo'shiqlarni bizni shogirdlarimiz aytib yurishini har zamonda har davrda san'atda albatta matn muhim o'rin egallaydi lekin bugun kuzatyapmiz matn buzilishi matn buzilishi bu ko'proq kimga bog'liq bo'lyapti aynan o'sha xonandalar bilan ijod faoliyat qilayotgan shoirlarga bastakorlargami yoki aynan xonandani o'zigami avvalambor agar xonanda yosh bo'lsa u she'riyatni yaxshi tushunmagan bo'lishi mumkin bu kechirimli narsa kompozitor ham shunaqa bo'lishi mumkin lekin buni eshitayotgan shuni ko'ra bilgan odamlar albatta mana bu she'r sanga to'g'ri kelmaydi bu she'r seni yoshingga ham to'g'ri kelmaydi masalan mana juda g'alati bir hollarga ham duch kelamiz o'n sakkiz o'n to'qqizga kirgan yigitlar nasihat ashularini aytganlarini eshitib qolamiz qanday qilib hali hayot tajribasiga ega bo'lmagan o'zi oila qurmagan inson ellik oltmishga kirgan odamlarga nasihat o'qib qo'shiq aytsa bu juda hunuk desam balki noto'g'ri bo'laru chiroyli emas har bir narsani o'zini vaqti o'zini yoshi bo'lishi kerak shuning uchun aynan shu kattalarimiz yo'l ko'rsatish kerak bo'ladi o'sha matn to'g'ri keladimi yo'qmi bundan tashqari man hali suhbatimizda aytib o'tdim ko'pchilik xonandalarimiz o'zi yozishadi matnlarni ana shu matnlarni bir shoirlarimizga ustoz zoiralarimizga bir ko'rsatib qayeida xato qilgan qayterida qaysi so'zi noto'g'ri aytilgan ko'p shu estrada ayniqsa qo'shiqlarini eshitganimizda man juda xafa bo'laman shularni eshitib juda sayoz she'ri juda sayoz deydi qarang qanchalab bizni shoirlarimiz bor nomi chiqqan shoirlarimiz bor mana yosh yetishib kelayotgan qanchadan qancha shoirlarimiz bor man shu to'plamlarni olib o'qib o'tirib hayron qolaman nega ana shu she'rlarni olib musiqaga tushirishmas ekan endi yana qaytib kelamiz haligi xonandani o'zidami yoki shoirdanmi kompozitordan avvalambor besh o'nta qo'shiq aytgan xonanda matnga e'tibor beradi shaxsan man bir ustoz sifatida man shogirdlarimga aytamanki albatta oldin matnni o'qib chiqinglar va shoir nima demoqchi bo'lyapti shu so'zi bilan shu she'ri bilan nima demoqchi muhabbat haqida kuylayotgan bo'lsa qaysi muhabbat to'g'risi kuylayapti ko'zinglarni oldiga keltiringlarchi qani o'sha barglari o'sha daraxtlari yozyapti kuz paytini gapiryapti demak qanaqa bo'ladi daraxtlar quyosh qanaqa porlaydi odamlarni kayfiyati qay darajada bo'ladi yoki yoz yoki bahor bo'lsa ya'ni tahlil qilishga o'rgatish kerak xonandalarimizni shoiri s keldiyu s u qo'shig'iga musiqasiga to'g'ri keldiyu e'tibor urdi emas ana shu narsalarga e'tibor berilsa demak qo'shiq ham o'z öz, o'zidan juda chiroyli chiqadi va xalqimizga manzur bo'ladi birinchi o'sha qo'shiq yaratilishidan oldin sizni nazaringizda birinchi she'r qo'lda bo'lishi kerakmi yoki musiqami bilasizmi bu yerda buni konkret bir tomonlama yechib bo'lmaydi sababi albatta qo'lingizda she'r şir bo'lsa sher sizni yuragingizga tekkan bo'lsa dardi bilan o'ylab yurib bastakor ana shu she'rni keyinchalik bir qo'shiq yaratadi bu qo'shiq juda uzoq vaqt yashaydi agar abadiy yashamasa mana masalan bir misol keltirishim mumkin munojotni tinglab abdulla oripovni she'riga teatr va rassomchilik instituti deyiladi hozirgi san'at san'atida o'qib yurgan davralarimizda sahna nutqi darsidan ana shu she'rni o'qiganman shu she'rni topib meni juda qiynadida s she'r dardi bilan shunaqa so'zlari borku eshilib to'lg'onib ingranadi kuy asrlar g'amini so'ylar munojot kuy shunday bo'lsa g'amning o'ziga qanday chiday olgan ekan odamzod deydi qarang munojotni kuyiniga agar deydi shunaqa yig'loqi bir g'amli dardli bo'lsa deydi qanaqa qilib o'sha vaqtda odamlar yashagan ekan ya'ni shu darajada kuchli she'r ko'p vaqtlar o'tib bu qo'shiq ham qildim buni qo'shiqni aytib ham yurdim keyin shogirdlarim aytdiki ustoz bu qo'shiqni xalqimiz eshitishi kerak ekan buni bir chiroyli qilib bir ovoz studiyasida yozaylik xalqimiz eshitsin deb mana man shu qo'shiqni aytdim endi musiqa yozildi bir chiroyli bir kuy bastakorini kompozitorni xayoliga keldi va shuni o'tirib chiroyli yozdi endi bunga baliq deydi shunaqa so'z bor duch kelgan so'z bilan haligi musiqasiga tushiradi qolipiga keyin o'sha yerni olib shoirga olib borib beradi u sher emas endi mana shuni deydi mana shu bo'g'imlarcha mana shu qatorcha shu nimacha his hisobi bilan manga she'r yozib bersangiz bu she'r muhabbat haqida bo'lsa yoki vatan haqida bo'lsa keyin shoirimiz kulimsirab sekin o'tirib yozishga harakat qiladilar va uni yozib beradidi keyin qo'shiq yaraladi va bunaqa qo'shiqlar mashhur bo'lib ketgan qo'shiqlar ham juda ko'p yana o'sha qo'shiqqa qaytamiz buyurtma qo'shiqlarga munosabatingiz va siz ijodingiz davomida buyurtma qo'shiqlarg roat qilganmisiz manda juda kam bo'lgan bunaqa masalan shoirga rahmatli muhammad yusufga borib shu muhammadjon shu bir musiqasi boru juda chiroyli musiqa yozilgan man hozir misol keltiryapman qaysidir bir shoirni she'riga yozilgan ekan u boshlayotgan qalamkash ekanda xullas so'zlari juda noto'g'ri buni deb shoirlarimiz ko'rsatishdi shu bilan to'g'ri muhammad yusuf oldlariga borib man aytdim muhammadjon mana shu mana shu she'rni qolipida manga boshqa she'r kerak ya'ni u ham o'zbekiston to'g'risida mayli bir o'ylab ko'raylik aka dedilar ertasi kuni ertalab olib keldilar bir shedevr she'r o'zbekligim unvonim sher o'zbekiston jon o'zbekistonim onam jannatlarga ostonam o'zbekman o'zbekligim mening ulug' unvonim deb yozilgan qarang bu yerda man shoirga ham qoyirib qoldim ularni o'sha yuragidagi dardlariga muhammad yusuf bilan birinchi marta uchrashishimidi va do'stlashib ketdik bizni farzandlarimiz birga bir sinfda o'qishgan afsuski umrlari qisqa ekan mana oramizdan ketdilar lekin bularni she'rlari yozgan asarlari meni nazarimda asrlar davomida yashaydi sababi o'zbekona xalqchil tilimizga dilimizga yaqin she'rlar mavzulari ham shunaqa mana shunda buyurtma bo'lgan umuman qo'shiqlarni man mana shu mustaqilligimizga atab yozib bering to'yda aytiladigan qilib yozib bering deb hech qaysi kompozitorga bunaqa narsalarni aytmaganman o'zligi ko'rsatib chaqirib masalan mana shunaqa yo' qo'shiqlaringiz yaxshi qo'shiqlaringizdan bormi biza bor deb hazil quzul qilib vastakorlariidan so'raganda endi odatda man ovozliroq katta diapazonliroq qo'shiqlarni qolayman sizni ijodingizni kuzatar ekanmiz siz bastakorlar bilan ishlagansiz yaxshi yaxshi bastakorlar bilan to'g'rimi bastakorlarimiz juda ko'p ijod qilgansiz yaxshi bastakorlarimiz yosh bastakorlarimiz masalan mana hozir ularni yosh deyish kerakmi yo o'rta yosh deyish kerakmi masalan man juda hurmat qilaman shu bastakorni ham xonanda sifatida ham sozanda ham inson sifatida doniy ilyosov juda ko'p shu o'zbek klassik qo'shiqlarimizni ana shu doniyor doniy ilyosov qayta ishlab estradaga solgan yigitlarimizdan bittasi juda sinchkovlik bilan mehnatkash yigit qaraydi bu narsalarga va o'zi o'zbek milliy musiqasini yaxshi bilganligi ge, uchun ham poydevori juda baquvvat bo'lganligi ge, uchun ham bu narsalarga e'tibor beradi va shunga o'xshab mana alisher ikromov juda shu estrada yo'nalishida juda ko'p mehnat qiladi muhammadjon otajonov mana juda ko'plab oxirgi vaqtda qo'shiqlarni kuyladim va shunga o'xshash juda ko'p ko'p mana hozir bundan keyingi ham eishib e, e, chiqayotgan yosh kompozitorlarimiz bor man ularga albatta fursatdan foydalanib omad tilayman va ko'plab chiroyli qo'shiqlarni xalqimizga yetkazib berishsin xalqimiz bulardan xursand bo'lib duo qilib yursin bu qo'shiqlar uchun eng gullagan yoshlik chog'imda qo'shig'i siz tomonidan ijro etilgan bu qo'shiqni eshitgan tinglovchi birdaniga sizni eslaydi qo'shiq yaratilish jarayoni qanday bo'lgan aynan qiyinchiliklar paydo bo'lganmi va she'r matni qo'lingizga qanday tushgan tarixi juda katta sababki bu qo'shiqni juda ko'plab bu she'rga qo'shiqlar kuylar bastalangan masalan ustoz mana komila ismoilova shu she'rga kuy bastalangan aytganlar esigizda bo'lsa e, musiqasi ey gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'ida degan <laughs> qo'shiqlar bo'ladi undan keyin guldasta ansambli chiqqan o'sha davrlarda e, sekin sekin mana e, bizni o'zbekistonda rivojlanib kelayotgan paytda estrada yo'nalishi o'sha skifы inter kibergi mana guldasta ana shu paytda guldasta lekin buni musiqasi umuman boshqacha bo'lgan yo'nalish va chinor ostidagi duel filmida kompozitor shureyev kelib mendan iltimos qildilarki kozimjon shu bitta qo'shiq aytib berish kerak shu gitarada chalib ko'chada oshnog'anlaringizga qanaqa qo'shiq aytgan bo'lardingiz manolib shu qo'shiqni aytdim mana shu qo'shiqni men aytib o'tiraman bo'lmasa sal shuni o'zgartirib ko'ramizmi ma, ha mayli o'tirib birgalashib etbetlarini o'zgartirdik avjlari boshqacha bo'ldi yo'nalishi sal boshqacha usuli boshqacha bo'ldi va bu qo'shiqni kelib studiyada yozadigan paytimizda melas abzalov aytibdilarki bu yosh bolaku hali bu nimani ayt oladi necha yoshda bo'lgansiz shunda yigirma uch yigirma to'rt yoshdaedi nimani ayta oladi bu kattaroq hofizlarni chaqiringlar estrada hofizlarini shunda sheriyev aytibdiki siz eshitib ko'ring oldin ma'qul bo'lsa olib qolasiz ma'qul bo'lmasa mayli chaqirib kelaman xullas man shularni aytib bo'lganimdan keyin xullas bu qo'shiq kinoga tushdi kinoyimiz yetmish to'qqizinchi yilda chiqdi mana o'ttiz yildan oshdi shu qo'shiq mana yana shu qo'shiqni ko'taryapsiz hozir mavzusini va undan keyin bu juda mashhur bo'lib ketdi bu qo'shiq bugun san'atga qo'yayotgan yoshlarimizni oldiga qo'ygan maqsadlardan biri bu tezroq mashhur bo'lish ustozimiz rahmatli nabi rahimov juda mani yaxshi ko'rardilar o'g'illaridek qaterda ko'rsalar yor keladi yor keladi deb o'sha xalq ashulasini aytib kelib ko'rishardilar man bilan shunda bir kuni aytdilarki bir radioda intervyu beribdilar man safarda edim botir zokirovdan keyin mana shu o'zbek milliy estradasini olib ketayotgan xonanda mana shu kozim debdilarda endi xullas estradaga munosabatingiz deyishgan ekan rahmatimizni aytib qo'yaylik deb teatrga kelsam mazalari yo'q ekan bordim kasalxonada yotgan ekanlar ko'rishib gaplashib shunda eshitdilarmi dedilar man aytdim ha eshitdik rahmat ustoz maniha yuksak baholar beribsiz manga ha o'zi bari ham shuda dedilar shunda aytdilarki kozim mana san hozir o'g'lim yoshsan sen hozir nomingga ishla keyin u noming senga ishlaydi dedilar ya'ni ko'p mehnat qilishing kerak hozir san hozir shoshilma mashhur bo'lishga televideniyaga tezroq chiqiy tezroq radioga chiqin ko'p mehnat qil keyin shu mehnatni evaziga sen umringni oxirigacha hurmat e'tiborda yurasan bittasi man dedilar haqqatda gaplari to'g'ri The... ekan The... albatta The... o'sha ustozlarimizni gaplariga quloq solib yursak yomon bo'lmaydi mana shu sababli shaklli juda ko'p mehnat qilindi e, mana shu ijodiy faoliyatimda yetti yuzdan oshiq ashula aytdim shundan bir ellik oltmishi kinofilmlarda aytilgan qo'shiqlar demoqchimanki yoshlarimizga mashhurlikka shoshilish kerak emas mashhurlik bu juda qiyin yuk og'ir yuk uni ushlab turishni o'zi juda qiyin masalan ko'zga ko'rinib qolgan mana ko'plab yoshlarimiz chiqishdi ko'zga ko'rinib qolishdi voy shiringina yigit ekan shiringina qiz ekan ovozi ham shiringina ekan chiroyli ashula aytibdi keyin birdan yo'q bo'lib qolishadi sababiki ana shunaqangi qo'shiqni yaratish endi qiyin endi bular endi ijro olmaydi unaqa qo'shiqni buning uchun biridan yaxshi biridan go'zal bo'lib ketma ket yuqori pog'onalarga chiqish uchun oldindan poydevor kerak mustahkam poydevor ustozlarni ta'limini olib ana shundan keyin bu qo'shiqdan balandroq ikkinchi qo'shiq ikkinchi qo'shiq undan ham balandroq ana shunda mashhur bo'lib ketadi bitta qo'shiqni shu xalqimizga darrov manzur bo'ladigan yoqadigan qo'shiq bilan mashhur bo'lib bir oy bo'lar mashhur ikki oy bo'lar keyin hech kim eslamaydi e, ham man hozir nomlarini aytmayman u guruhlarni ham u xonandalarni ham lekin hammamizga uh, bir miqday kallamizga haligi промoushn degan <coughs> narsalar bor radio televideniya orqali rosa kliplarini uh, radioda boshqalarni aylantirishdi mana hozir shogirdlarimga aytamanki qani shunaqangi guruhlarni bitta qo'shig'ini bir eslab beringlar manga bir si, aytib beringlar hech qaysi narsani bilmaydi demak bunaqa san'at bu kerakmi degan savol tug'iladi shundoq qo'shiqlar aytish kerakki u keyinchalik qolsin bizni keyin bizadan keyingi kelayotgan avlodlar ana shu qo'shiqlarni aytsin o'rgansin mana ustozlarimizni qo'shiqlarini fattohxon mamadaliyev oribxon xatamov oribxo'jali mahsumov mana bularni qo'shiqlarini ijro ma'murjon uzoqov jo'raxon sultonovlarni qo'shiqlarini sabab sababiki ana shu bizni xalqimizni dardi berilgan o'sha o'zbekona yo'nalishlar berilganligi uchun ham asrlar davomida yashab kelyapti mana uzoqqa bormaylik mana shu yoshligim degan qo'shig'im e gullagan yoshlik chog'imda buni ko'plab bu xonandalar ijro etishgan lekin ana shu qo'shiq aynan shu qo'shiq nimagadir uzoq vaqt mana yashab kelyapti bugun o'sha shou biznes olamida yaxshi qo'shiqlar bilan birgalikda yaxshi kliplar ham paydo bo'lyapti lekin hammasi yaxshi deb bo'lmaydi klip o'zi nima va u qanday talablarga bugun javob berishi şey kerak kliplarimiz haqiqatdan hozir juda ko'plab televideniya orqali kliplar ketyapti klip bundan bir ellik yil oldin ham bor edi balki ko'proq hamdir sababki hind kinofilmlarida har bitta qo'shig'i ana shu klip yo'lida olinadi klip degani bu kadrlarni o'zgartirish emas klipda ham bir qandaydir bir ma'no bo'lishi kerak ya'ni bir, bir, yani bir kichkinagina spektakl bir film ana shu qo'shiqni dardini qo'shiqni maqsadini ochib beradigan ana shunga ishlash kerak klip demak o'sha kadrlar olinayotgan o'sha tabiatmi yoki odamlarmi yoki moshinalarmi va hokazo va hokazo odamlarni g'ashiga tegmaydigan bo'lishi kerak ko'p kliplarimizni ko'raman limuzin mashinalarda to'rt qavatli binolarda uyda yuradigan xalatlarni kiyib qizlarimiz chiqib kelishadi shu shartmikan shu bu g'ashiga tegadi insonlar to'g'ri har bir odam yaxshilikka yaxshi yashashga yaxshi turmush tarzini albatta niyat qiladi lekin hayotiyroq bo'lsa jo'nroq bizga yaqinroq dilimizga xalqimizga yaqinroq narsa bo'lganda qabul qilish oson bo'lardiku kliplarimiz deymanda de. shuning uchun rejissyorlarimiz ham mana hozir juda ko'p klipmeykerlarimiz yosh rejissyorlarimiz chiqib kelishyapti man ularga omad tilayman va shu narsalarga e'tibor berishsa juda zo'r bo'lardi sizni kamchiliklaringiz nimalardan iborat albatta kamchiliksiz odam bo'lmaydi kamchiliklarim juda ko'p gohda ko'p ishlarni amalga oshirishga harakat qilamanda kimlagadir va'da ham beraman beramanmana shu vaqtda yetib kelaman mana shu yerga shu vaqtda va qaysi yerdadir shu besh minut kechga qolsam demak ikkinchi joyga o'n minut o'n besh minut kecha qolib boraman yana qaydir joyga lekin bizni ustozlarimiz o'rgatgan edik o'sha bolam soat ikkida siz aytilgan bo'lsangiz o'n beshdakam ikkida o'sha yerda turing deyishganligi kam uxlayman masalan vaqtli turaman juda yam sportga qiziqaman farzandlarimni oilamni juda yaxshi ko'raman shular har doim sog' salomat bo'lib yurishiga harakat qilaman intilaman hamma narsasi bo'lishiga ishimda hamma yoq tinch xotirjam bo'lishini jigar go'shtalarim opa singillarim hammasi sog' salomat bo'lishini qo'limdan kelgancha shularga harakat qilaman bir agar qo'limdan kelsa bir maslahat berish yordam berish hayot siz uchun nima osonga ham o'xshaydi bu savol juda murakkab ham savol hayotda inson yasharkan tug'ilib katta bo'lar ekan albatta qo'lidan kelgancha yaxshi ishlar yaxshi amallar qilib o'tishi kerak bu hayotdan o'tib ketgandan keyin ham bu insonni to'g'risida eslab yurishligi mana shu hayotda bekorga yashamaganligi hayotga kelib o'z o'rnini topib bilib ketganligi bu demak sizdan qolgan zurriyot farzandlar siz yaratgan bog' siz yaratgan imoratlar siz yaratgan siz qo'lingizdan kelgan va qoldirib ketgan o'zingizdan keyin mana shu chiroyli filmlar chiroyli qo'shiqlar mana bu hammasi hayot samimiy suhbatchimizga katta rahmat ijodingizga faqat omadlar tilab qolaman o'ylaymanki yaratilgan qo'shiqlaringiz bu hali hammasi emas oldinda hali yangi asarlar kutmoqda hali eslatib o'taman yuluzli osmon loyihasining bugungi mehmoni ustoz san'atkor o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist kozim qayumov bo'ldi you'll do the lead or